Mani ham omadim kelib qolarkanmi? Anu kinodagidek jadu kelib qolsa, hamma orzularimga yetardim. Afsus, faqat u kinoda bo'ladi-da. Shu osmondagi jodu ucharli ko'pcha ya. Va nihoyat, endi men maqsadlarimga yetaman. Jodu, qayerga ketding? Men bu yerdaman. Sen kimsan? Voy xudoyim, sen rostdan ham jodumisan? Seni men chaqirgan edim. Endi menga yordam berasanmi? Men Instagramga yangi kanal ochdim, Odilbek Ay degan. Shu akkauntimni rivojlantirishim kerak va meni orzu maqsadlarimga yetishimga yordam berasan. Ha, albatta senga yordam beraman. Instagramingni rivojlantirishga. Rahmat. Sanga jodu. Endi men Instagramni tugri rivojlantirishim bilaman. Rahmat kattakon sanga. Siz ham bizni safimizga qo'shiling. Sizga ham xuddi shunday. Ay saytdan qanday qilib tugri foydalanish haqida o'rgatamiz. Buning uchun kommentariyada xohlagan narsangizni yozib qoldiring.